Mana uni 425 ga bersa bersin. Akaxon, 40 dollarga qopligini olgandingiz. Endi kapsulaligi 425 mingga. Регулировка lari bo'ladi. Mebelgacha hamma narsani tozalaydigan насадка lari bor. Atigi 19 mingga, qo'lingizni sovuq suvga urmaysiz. O'zini o'zi siqadigan shvabralar. Organizerlar 13 ming, 14 ming. Bunaqasi faqat bizda bo'ladi. Magazindagi hamma narsa donaga ham, оптом ga ham sotiladi. Misol uchun, вешалка dan пылесос gacha sotiladi. Eng arzoni 2000 so'mlik narsa. Mana odam kelganimizdan beri mani To'fon degan кислородный очиститель im bor. 100 xil любой dog'larni ketkazadi. O'zim Xitoy bilan совместно ishlab chiqaraman deyapti. Rostmi? Albatta rost. Kafolati? 100%. Respublikamiz любой viloyatidan chiqib dilerligini ber desa berasiz. Albatta. Biz nafaqat narsa sotamiz, balki sizlarga biznesdan gaplashib qo'ydik. Ikkitalik kovriklarimiz 24 mingdan. Mana shunaqa романтичный светильник lar 22 ming. Uchta bokali bor termizlarimiz 22 ming. Voy, bir dona bokalchasini puliga termizi bilan olasiz. Muzday suvni quyasiz, ketdingiz piknikka. Maza qilib foydalansangiz bo'ladi. Biz Farobiy bozoridagi xos tovarchi magazinidamiz. Xos tovar masalasida любой narsasi bor. Yana munchagina magazinchaga kelyapti deb asablar ham buzilmasin. Qo'qonda ikkita katta склад i bor. Любой narsani любой количество da chiqarib berishaveradi. Xizmat bo'lsa, o'sha gap. Amerikani ham Xitoydan sindiraveramiz.